Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Zo'r lokatsiyada kompaktni uchastka qidirayotganlar uchun juda ham zo'r variant. Olmazor tumani Orientir Halal Food Chorsu bozoridan 500 metr ichkariga kirganda 1-3 sotuvli uchastkamizda sotuvda. 4 ta xona, 2 ta sanuzili bor. Infrastrukturasi razviti joyda joylashgan. Bu mahallani ko'pchilik biladi. Bu mahalladan shundoq Sabon ko'chasiga chiqiladi. Uchastkamizda 4 ta xona, 2 ta sanuzil, darvoza qo'yilgan. Bemalol bitta mashina olib kirsa bo'ladi. Navesli joy. Mana uchastkamizni общий виде ko'rishingiz mumkin. Uchastkamiz 2 etajli, 2-chi etajda bitta katta zal bor. Sizlarga bir chetdan ko'rsatib o'taman. Birinchi xonamiz общий sanuzil. Ko'rishingiz mumkin. Dushvoy plus hojatxonasi ichida. Hali uborka ishlari polnosti bitmagan. Polni bitadigan bo'lsa juda ham chiroyli bo'ladi. Keyingi xonamiz kuxna. Bitta oila yashashi uchun hamma shart-sharoitlari bor. Plus narxi kvartiraning narxida zo'l lokatsiyada sotiladi. Keyingi xonamiz deyapsizki. Oynali ko'chaga qaragan, havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi hisobga olingan. Bu xonamiz mana roditelskiy spalni ichida o'zini sanuzeli bilan ko'pchilik yetishi mumkin. Uchastka kichkinada, lekin kvartiradan yaxshiroq i plus mahalla prosta zo'r mahallada joylashgan. Spalnimizning ichida o'zini dushvoyi bor. Bu mahallaning shifozlari juda ham ko'p. Sizlarga keyingi xonalarni ko'rsatib o'taman. Bitta detskiy plus roditelskiy spalni ichida dushvoyi bilan teplov pol sistemalari qilingan. Bu yerda yana bitta xonamiz bor. Detskiy ilizi spalni kabinet qo'ysangiz ham bo'ladi. Birinchi etaj spalni zonaga mo'ljallangan. Sizlarga uchastkamizni 2-chi etajini ko'rsatib o'tamiz. 2-chi etajga chiqqanda ko'rishingiz mumkin, tomlar yopilgan, yaxshi holatda. Bu xonamiz zal. Razmerini ko'rishingiz mumkin, kattagini. Patologlar polnosti qilingan, yaxshi abo'yla qilib qo'yilgan. Uchastkamizni narxini 95 ming dollarga narxlaymiz. Narxlari kelishiladi. Pastda joy egalarining nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.